sizga hikoya qilmoqchi bo'lgan ko'rsatuvimiz qahramoni Urganch davlat universiteti professori, qishloq xo'jalik fanlari doktori, Rossiya tabiiy fanlar akademiyasi akademigi hamda Turon fanlar akademiyasi akademigi G'oyib Nazar Satipovdir. Ilmga kirish yoshlik davrimdan boshlangan. Men mana shu turadigan joyimizda katta bir bog' bor edi, 24 gektarda. Bu paytlari Xorazm davlat pedagogika instituti deb nomlanar edi. O'sha institutni talabalari bizda amaliyot o'tardi. Matkirim aka Ibodillayev degan rahmatli bir domla bor edi. Hali men u paytlari maktabda o'qib turgan paytlarim edi. Dastlab ular geliyotexnika bo'yicha shug'ullanib, dalada kelib tajriba qo'yishdi. Dalada tajriba qo'ygan paytda bir kuni domla dedim, aytdim domla kim bo'ladigan deb. Borsam dadam bilan gaplashib o'tirgan ekanlar. Men dedi, bugun dedi sabzavot o'tkazaman, ya'ni dedi bodringni ko'chatin qilaman dedim, aytdim. Qanaqa qilib bular bodring ko'chat qilar ekan deb. Borib o'tirdim, u odam domla ham men qilgan ishimni hech kim bilmasin deb o'zi o'tirib buyin qilmayman dedi. Hammamiz ketdik, keyin aylanib borsam oddiygina ko'chirish yo'li bilan u bodringni ko'chirib plyonkani tagiga o'stirishni boshlagan. Mana shu 12-13 yoshimda men birinchi ana shu ilmga qiziqish boshlanganmanda. Vaqtda Xorazm davlat pedagogika institutida o'shanga biologiya fakultetiga o'qishga kirganman. Shu o'qishda o'qib yurgan paytlarimda ham shu dadamga shu issiqxonada sabzavot, mayda chuyda narsalarni o'stirishni o'rganib, shundan ilmga qiziqishim boshlanib ketgan. Mani oyim 7 yil tug'masdan o'tirgan. Keyin 7-chi yildan keyin men tug'ilganman. Buni tug'ilishning sababi ham bir ish qilib bug'doy pishish davrlarida bir boboy otasi o'tib borayotgan ekan, dadam bilan oyim rahmatli haligi tegirdirdi, Xorazmcha tegir bug'doy yig'ib turgan ekan, o'tib borayotganda keyin haligi ota kelib, ota poyingizni olib keting deb taklif qilganlar. Undan keyin bir tegir bug'doy solgandan keyin pul bermoqchi bo'lgan ekan ular, dadam aytdi pulingiz kerakmaydi, duo qilsangiz bo'ldi debdi. Keyin haligi boboy otasi, otasimi ota deymizmi, duo qilibdi, omin, o'g'lim farzandga zor ekansan, kelasi shu yillar bug'doy pishar pishmasdan o'g'ling bo'ladi, odini qaytmasar qo'yasan deb mani nomimni o'sha ota qo'yib ketgan. Shundan keyin meni nomim G'oyibnazar bo'lgan. Yoshlik davrimda ham shu ular to'ng'iz o'g'il bo'lgandan keyin man nima desam qilganlar. Oyim rahmatlik kolxozda bo'lgan, kolxozchi bo'lgan, kolxozdan chiqqan. Dadam bog'bon bo'lgan. G'oyibnazar Matvafoyevich ayni paytda bilim va salohiyatini vatanimiz ravnaqi uchun yuksak malakali kadrlar tayyorlashga bag'ishlab kelayotgan tajribali o'qituvchi, bag'rikeng ustoz, nafaqat Xorazm viloyatida, balki mamlakatimizda biologiya hamda qishloq xo'jaligi sohasining taniqli serqirra olimlaridan biridir. Doktorantlarimga mustaqil izlanuvchilarga qattiq gapirib qo'yamanda, qizib ketganda odam, qizil odam tez qizib ketadi-ku. Keyin qarayman xarakteri qanaqa bo'ldi, u o'ziga shuni tasdiq qiladiki, shuni xulosaga keladi, deydi domla, deydi mana shuncha ishlatsa ham deydi shuncha qattiq gapiradi deydi. Bu har bir doktorantimni o'ziga yarasha psixologiyasi bor. Keyin bir soat, ikki soat indamayman o'tib ketishib yurgandan keyin ish oxiriga borgandan keyin yoniga boraman, nima bo'ldi deb yaxshi gap bilan ko'ngil ko'taraman. Ko'ngil ko'tarilgandan keyin ularda aytaylik haligi bosilgan bosim o'zgaradi. Ha, domla deydi manga, deydi u qizib ketganda gaplagan ekan, baribir shu mani foydamga bo'lsa kerak degan o'zinda psixologichki ko'tarilish paydo bo'ladida yana qayta ishlaydi. Agar qattiq gaplab turib bir kun ikki ming indamaydigan bo'lsangiz, siz aytganday bor deb tashlab ketadi ular. Mana shuning uchun har bir doktorantimni psixologiyasini bilishim kerak bo'ladi. Shunga qarab men ish qilamanda, bilsaga yaxshi gaplaysiz, bilsaga qattiqroq, o'zini vaqti bor mana narsasi. Agar bir maqolani olib kelib
ko'radigan bo'lsa, bor, bu bo'lmaydi desang bo'lmaydi. U bo'lmaydi degan bo'lsang, u senga sen bilan teng doktor bo'lish kerak, professor bo'lish kerak. Kamchiligi bo'lgandan keyin sen oldinga olib keladi ko'rib turing. Mana shuning uchun shu yerda bularni psixologik nuqtai nazardan qarashim kerak bo'ladi. Bu mening eng asosiy vazifam. Men doktoranturada qabul qilishdan oldin shuni shart qo'yaman. Qizim yo o'g'lim birinchi sog'liq. İkinci oyla. Üçüncü yılım. Turmuşa çıkan bulsan, ortağın kaynanayın, kaynatayın sanki ruhsat verirdi mi? Uşağı ruhsat verirse kılgın. Yaki olmasam, iyi git bala diyen bulsa, atanayın sanki ruhsat verirdi mi? Çünkü işe kılışka imkanatı verirdi mi? Bunu pastı bağır, balantı bağır, ülke bağırmazsan, tecrübe kılışın gereği buladı desem. Ben şimdi şartlarını koyup aytana. Hakikaten birinci, sog'liq ikkinchi aytaylik oila bo'ladi, uchinchi ilmiy ish. Dastlab mehnat faoliyatini Xorazm davlat pedagogika institutida oddiy o'qituvchilikdan boshlagan iste'dodli olim, keyinchalik kafedra mudiri, pedagogika va boshlang'ich ta'lim metodikasi fakulteti dekani, bir necha yil institut kasaba uyushmasi raisi, universitet tashkil qilingandan so'ng tuproqshunoslik, umumiy biologiya kafedralari mudiri, uzoq yillar davomida esa jismoniy madaniyat fakulteti dekani, odam anatomiyasi va fiziologiyasi kafedrasi mudiri lavozimlarida samarali xizmat qildi. Bu insan tecrübeli bir mahir pedagog, tanıklı alim, cankiyer bir mürebbi kalaverse bir tecrübeli rehber hadım sıfatı da nafakat bizni dergahımızını kalaverse elimizni bir sürekli insanlardan biri senelerdi. Eğer ustazını uzak yıllık ilmi pedagogik faaliyetine etibar karatsak, bana şu dergahda 50 yıldan artık devamında faaliyet alıp bargalla, hem rehber sıfatı da, hem pedagog sıfatı da, hem elbette alim sıfatı da ki ser mahsul ve ser kırra bir ilmi pedagogik faaliyetini alıp bargalla. Bize aynen ustazdım, yani şu uzak yıllık hayat yoluna itibar kıratken halde o insanını, cankerliğini, aynen özünü, bütün ömrünü ilim fene, təlime, aynıksa yaşlarga bahşede kılganlığını bize görəmiz. Göz aldığımızda mənə şimdi bir zahmetkeş, mehnet sever insan gövdelenedir. Mənə mərifi işle yönelişine bir məsul xadım sıfatı da şunu eytemem, ustazını üniversitet hayatıdaki uğrunu cüdeyem kettir. Çünkü mənə bu yıl ustaz 75 yılını karşıladılar ve mənə hazırım üniversitette yaşlara hem ders verediler, hem yaşlarımızın ilmi tədqiqatçılık faaliyetine rehberlik kılıp gelirdiler. Ve şu bilen birge Nuraniler Kengeşini hem reisi sıfatı da hali hem üniversitet hayatı da öz oranına egeler. Oyib Nazar Satipov qishloq xo'jaligi sohasi rivojiga ta'limda yangi pedagogik, innovatsion va axborot texnologiyalarini tatbiq qilishning zamonaviy uslublarini yaratish, talabalar, magistrlarning kasbiy pedagogik tayyorgarligini rivojlantirish bo'yicha samarali mehnati bilan yurtimiz hamda xorijiy ilmiy jamoatchilikning hurmatini qozonib kelayotgan olimdir. Ustoz shu bilan bir qatorda pedagoglik faoliyatini davom ettirib, doktorantlar, magistrlar, talabalarning bitiruv malakaviy ishlariga rahbarlik qilib, o'ziga berkitilgan darslarni innovatsion ta'lim texnologiyalariga asoslangan holda yuqori saviyada olib bormoqda. Mamlakatimizda so'nggi yillarda ta'lim tarbiya tizimida juda keng qamrovli katta islohotlar amalga oshirilmoqda. Bunda islohotlarni boshqa mamlakatlardagi islohotlardan tubdan farq qiluvchi asosiy g'oyasi bu inson qadri uchun g'oyasi. Inson qadri o'ta muhim ijtimoiy siyosiy g'oya va albatta bu g'oya bevosita mana shu yosh avlodni tarbiyalashda shijoat bilan ishlaydigan ustozlar shaxsida ham o'z aksini topadi. Mana shunday ustozlardan biri universitetimizda ko'p yillardan beri faaliyet gösterip gelirken Satipov Gayit Nazar aka, Mat Vapayevich, Kışlak Hocalık Fenleri Doktoru, Profesör, Ustazımız, kadırlı insanımız, köp yıllardan beri şu sahada, biyoloji sahası da, Kışlak Hocalık Fenleri sahası da
köpləb şagirdlərini təyərləb, vaxəmizini yetük kadrlar bilən təminləşdə öz xüsasını xoşub gəlməkdələr. Ayıb nəzərə ki, özünü pedagogik fəaliyyəti davamıda nə fəqət şagirdlərini sancı xəttdən köp tərbiyələş, ya ki, çıxarışqa intilədi, bəlkə onlarını haqiqi mütəxəssis olub şəkilləndirişdə, ilim sahəsi gə, mixir qoyan bir ustaz sifətdə şəkilləndirişə kətdə etibar qaratadı. Ustaz, 1976-ci ildən başlab, yəngi radiyasyon qoza navlarının mahsuldarlıqını örgənişki qırışadı və şu ilə Xorazm vahasıda 1-ci martda AN-402, AN-403, AN-405, AN-407, həm də AN-408 qoza navları uruğunu kiltirib ikədi və ularını hər xil su beriş tərtibədə, uğud beriş meyarədə, həm də kuçət qalınlıqda usışını, rıvajlanışını, hosildorligini, moydorligini, tola chiqishini, sifatini Toshkent bir g'o'za navi bilan solishtirib o'rganadi. Hamda 1982-yil O'zbekiston paxtachilik ilmiy tadqiqot institutida Xorazm vohasi o'tloqi alluvial tuproqlarida yangi va istiqbolli radiatsion g'o'za navlarining mahsuldorligi mavzusida nomzodlik dissertatsiyasini muvaffaqiyatli himoya qiladi. Ғайып Назар Матопай әшті, мен 31 елден ашайыпты қадырдан болғанымызға, әм кәсіп болғанымызға. Шо Үргенш Тәудәт Университеті де 92-й елді кегенімден башлабақ, ұ адамның әм кәсіплерге болған мұнасыпәті. Айнықса, ұпәтті яш пәйтеді кегеніміз, шо университеттің яш қадымларға болған мұнасыпәті. Нұп көріп, бұ кіші жүзі бір ұнақ болып, яқын болып қағамыз. Қайып Назар ағаның әнді инсанилік жүхәтлеріге, қырғаларға тоқталышты мақұл көрдім. Хаққатта бұл инсан, бізәнің шоу университетіміздің шәкілләніші де айнықса қам кәсіплеріге, ұстазларға, шағыртларға болған мұнасабаты. Яш кадрларға болған мұнасабаты хақиқатта өрнәк алса, әрзугілік жүхәтләрі де өзі көп әрті құақ болғанымыз. Ең бір таманы шында ке, бүгінге ке 75 яшқа кіргінге ке ем, әне шу фәзилетлер әлі ешен өзгергені ем. Ғайып Назар әке, нәпақат Қорасымыз әді де, бәлкі Өзбекистанда танықлы алым сақасын. Ең шу таманына айтыса болады, әне шу құшлақ қожалық сақасы да, Bizə də Xorazmdə, aynaqsa bizənin universitetimizdə kadrlar yetişmək üçünlük həm vaxıya qası esilib durdu. Ənə bu kişinin evəsində rəhbarlıqdır. Universitetimiz kadrlarqa bulgan sabahiyyətə əncə vəz qalır. Fərzənd tərbiyyəsi məzibədədir. Mənə azıq 7-də fərzəndi var bu kişinin. 7-də fərzənddən, demək ki, 2-dəsi qızlar, 5-dəsi oğul. Hər bir fərzəndi xəyatda öz olunur. Hər bir pərzəndində bunun xüsusiyyətləri yəm var. İlgə, yürkə, tanıqlı bulgən. Bir özgə, xas, özgə, maz bulgən pərzəndlər bu gecə çıxdı. Tınıb-tınçimaz alım, şu işləri bilən toxtab qalmazdan 1982-1984-ci illərdə Xorazm şəraitədə ingiçki talalı ğuza navlarıdan Termiz 14, Termiz 17, Qarşı 2, Qarşı 7 və başqa navlarını hər xil kuçət qalınlıqdə mahsuldarlıqını örgənədi. Кейінчәлік Өзбекистан алымлары Шүкір Ибрахимов, Астан Джалилов таманыдан яратылген бір нече ұртты талалы ғуза навлары, жүмләдән Фархат, Ақалтын, Октябр 60, Ташкент 6, Қызыл Равад, Ан Байовуд 2, Ан Өзбекистан 2, С-47, 27, 175 F навларының хасылдарлығыға фосфорлы ұғытларының тәсірі бойынша ілмей ізләнішлеріні алып барады. Кейінгі пайтларда мана инновацияның технология рұважланы бары әпті, чет ел білен алаға қылышлар. Бізәні биологик кафедрасында қазір чет ел білен алаға қылышығым өзінің орында тұрыпты. Мана Польша білен алақамыз бар, Егітлә Венгерия барып келді, Узмуртия барып келді.
Ben özüm Rusya'nın bir neşe institutları bana alakam var. Taşkent'te ilmi tekşirişi institutları bana alakalarım var. Özüm şahsi. Bu nersa yakışı. Buranın kemçilikini bırakıyorsa. Lekin ulanın kılgan arı teknolojisi bize gete olur kemiydi. Ulan maktab ne onu bir arada biz apkip yeterli gekemiz. Doğru kereden olsa yukarı hazır bir arada. Bana 3 yıl oldu. Rusya'nın Krasnodar siyasi seminosu diyen Galatçılık institutu var. Uşalar bilen gepleşip işte sort bu dayanağı aldırken ben. Hazır şu navbu içip de doktorantım işle yaptı kulak alırsa. Neticesi yakışı ve yan kerasi yıl çıksa gerek. Bu çetel bilen alaka kılıçının en yakışı faydalı tamalları. Bu çetel bilen alaka kılıçlarımızsanız, ulan kılgen işini tanışırsınız, görürsünüz, bilirsiniz. Bu benimce yakışı olardı. G'oyib Nazar Satipov, akademik Qirg'izboy Mirzajonov rahbarligida Xorazm vohasida yuqori hosil beradigan, kasallikka chidamli, suvni, o'g'itni kam talab qiladigan g'o'za navlarni izlab topib, sinab ko'rishga qo'l uradi. Urganch tumanidagi Jaloliddin Manguberdi nomli jamoa xo'jaligida hamda Bog'ot tumanidagi Bog'ot davlat xo'jaligida Beruniy tumanidagi Jumaniyozov nomidagi jamoa xo'jaligida G'o'zaning An O'zbekiston 4, Namangan 77, Sharof 75, Yulduz, Buxoro 6, Xorazm 126, S6530, Farg'ona 3 naviga taqqoslab nazoratga nisbatan ekilgan g'o'za navlarining ildiz tizimining rivojlanishi, hosildorligi, so'lish kasallikka chalinishi, tola chiqimi, uning sifati, moydorligi va chilpishning hosildorlikka ta'siri kabi asosiy masalalarni o'rganadi. Bizning biologiya kafedrasiga 2 milliard pul ajratiladi. Bu nima uchun? Bu pul katta pul bu. Bu o'zidan o'zi bo'lmaydi bu narsani. Bu pulni topish kerak. Topgandan keyin joyiga qo'yish kerak. Joyiga qo'ygandan keyin shu asosda bolalarni tayyorlashimiz kerak. Pakaz üçün maz. Talebelerin şu apkelingen laboratuvarya maksulatlarını işlepini, işleşine örgütüş. İşleşine örgenden kiyin, örgengenden kiyin barıp mektepte şu kollamadı okuşaların okutuş meselesi. Karanında bu çukurlaşı bara var hadi sekin. Şimdi biz ana vazifamız ana şunu talebelerge çüntürüp şundan faydalanış, faydalanan narsasını işlep çıkarsa mektepte o'rgatish masalasini ko'rishimiz kerak. Uzoq yillik ilmiy izlanishlar o'z samarasini beradi. Ustoz 1999-yilda Xorazm vohasi sharoitida yangi va istiqbolli g'o'za navlarini yetishtirish texnologiyasining ilmiy asoslari mavzusida doktorlik dissertatsiyasini muvaffaqiyatli himoya qiladi. Men o'ylaymanki, ilmsiz odam bir ko'chaga kirib qolganligini ko'rsatadi. Ko'chaga kirding, bir chiqishini bilmaydi, yurishini bilmaydi. Bu kitob degan o'zbekchasiga aytgan vaqtda odamni ongini har tomonlama rivojlantiradi. Salohiyatini oshiradi. Dunyoqarashini o'zgartiradi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu kitob o'qimagan odam nima deyishimdan bilmayman haqiqatan. Lekin men o'zim shu ishga borib ko'rib kelgandan keyin ham bir pas dam olgandan keyin shu 12 bin okum kaçıp gittiğim vakti yarım akşam bu sen durup tavlıklı kitaplarını bozup oturup şundan fikir kıyıp çıkardı. Palenkes yetelik Yusuf Nişinlas'ın atası var edip başına iş kılgen. Timur Azıp bunu iş kılgen. Mırza Can'ın digen damla buna iş kılgen. Yetelik Nabi Can Nazirip hani şu suvartlarını Taşkent suvartları bir payetleri 75-76 yıllarda Respublika o'lib qoldi paxtadan. Splashdan so'lish kasalligi bosib ketdi. Shuning hisobiga qanday qilish kerak deb ana shu radiatsiya ta'sirida yangi sortlarning yaratilishi bu o'zidan o'zi bo'lmaydi buni. Bir narsa o'qisangiz, shu yerda birinchi o'qigan shu kitobim Nauka i xlop degan tomdan chiqilgan kitob. Qarangda, bu juda katta narsa bor mening ichimda.
Sohibnazar Satipov Xorazm vohasida ekilayotgan yangi va istiqbolli Xorazm 127, Xorazm 150 mehnat, mehr g'o'za navlarining hosildorligi va agrotexnikasini o'rganib, ishlab chiqarishga tavsiya qiladi. Bu navlar hozirgi kunda Xorazm vohasi maydonlarida ekilib, yuqori hosil hamda sifatli tola berib, fermerlarning iqtisodini ko'tarishda muhim rol o'ynamoqda. Ustoz rahbarligida 6 nafar tadqiqotchi nomzodlik dissertatsiyalarini muvaffaqiyatli himoya qilishgan. Hammamizga ma'lumki, keyingi paytda hukumatimiz tomonidan qabul qilingan qaror va qonunlarning ijrosi sifatida shu prezidentimiz tashabbusi bilan ilmga, ta'limga ko'proq e'tibor qaratilmoqda. Shu borada ham mana Urganch davlat universiteti rahbariyati, shuningdek biologiya kafedrasi professor-o'qituvchilari tomonidan shu mansub sohaga keng ko'lamda demak vaqt ajratganlar. Bu borada biologiya kafedrasida ilmiy maktab yaratilgan ustozimiz Satipov Boyatnazar Matvafayevich bu ilmiy maktabni asoschilaridan hisoblanadi. Hozirgi kunda 10 ortiq mavzular bo'yicha ustozimiz rahbarligida kafedrada shu doktorantlar, tadqiqotchilar faoliyat ko'rsatmoqda. Bizim ham fan doktorlik bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlarimiz aynan tejamkor texnologiya bo'yicha sholi yetishtirish borasidagi qo'llanilishi kerak bo'lgan agrotexnologiya bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlarini olib boryapmiz. Asosiy maqsadimiz endi bugungi kunda hammamizga ma'lum, davlatimizda yoki qolaversa butun dunyoda kechayotgan suv sarfini, iste'molini kamaytirish, shu o'sha global muammolar yechimini yechishga qaratilgan. Shu borada asosan demak sholini biz ekma usulda selkalarda ekish orqali asosan uzoq muddat suvsiz ekish va shu o'sha aytaylik 25-30 kun davomida suv sarfini saflamasdan o'sha asosan shol ekinini undirib olib, eng asosiy maqsad shu suv sarfini tejash, ya'ni shu tejamkor texnologiyani qo'llashni asosiy maqsad qilib qo'yganmiz. 3 yildan buyon asosan sholini 10 ortiq navlari borasida ilmiy tadqiqot ishlarini olib bormoqdamiz. Bu jarayonda shu ustoz tavsiyalari asosida, demak, haqiqatdan ham yuqorida olib borayotgan tajribamiz asosida, demak, 30 kun muddatda 5 santimetr suv sarfi quyilgan taqdirda, demak 30 kun davomida, aytaylik 25-30 kun davomida biz 10,000 yoki 15,000 kub miqdordagi suv sarfini tejab qolishga erishmoqdamiz. Ustozimiz ilmiy rahbarligida Xorazm viloyati sharoitida ekologik omillarning qovoq hosildorligiga ta'siri mavzusida ilmiy tadqiqot ishlarimizni tugalladik va biologiya fanlari falsafa doktori PhD darajasini olishga muvaffaq bo'ldim. Ushbu ilmiy tadqiqot ishida qovoq navlarini ekish muddatlari, ko'chat qalinliklari, o'g'it me'yorlari asosida boshqaruv omillarining ta'siri, ya'ni abiotik omillarning ta'siri va shu bilan birgalikda o'g'it me'yorlarining ekologik jihatdan inson salomatligi uchun ahamiyati o'rganildi. Ushbu tadqiqotda ekish muddati erta muddatda ekilganda hosildorlik yuqori bo'ldi, o'simlik bunda foydali harorat yig'indisini erta muddatlarda o'zlashtirib olishi aniqlandi. Bugungi kunda esa biz ushbu ilmiy tadqiqot ishlarimizni davom qildirish maqsadida yangi agrotexnologiyalarni qo'llagan holda tejamkor texnologiyalardan foydalanib, plyonka ostida qovoq navlarini yetishtirish, shu bilan birgalikda Rossiyadan olib kelingan, introduksiya qilingan qovoq, kabachki va patison navlarini yetishtirmoqdamiz. Ustoz ilmiy izlanish olib borayotgan tadqiqotchilarga rahbarlik qilish bilan bir qatorda davlat grantlari bo'yicha Ma'mun akademiyasi, O'zbekiston paxtachilik ilmiy tadqiqot instituti olimlari bilan hamkorlikda ilmiy izlanishlarni davom ettirmoqda. Ma'mun akademiyasi olimlari bilan hamkorlikda dastlab 2000-yilda qand lavlagi yetishtirish usuli mavzusida, 2001-yilda esa qand lavlagi zararkunandalari va ularga qarshi kurash choralari mavzusida 42 million so'mlik grant yutib olgan. Keyinchalik Icarda firmasi tomonidan tashkil qilingan 20 million so'mlik grantni yutib olib rahbarlik qilgan. O'zbekiston paxtachilik ilmiy tadqiqot instituti olimlari bilan hamkorlikda grantlarda katta ilmiy xodim sifatida
2010-yilda esa tuproq eroziyasiga qarshi kurash va agroekologik, 2011-yilda g'o'za parvarishlashda agrotuproq hosil majmuasini boshqarish va bashorat qilishning nazariy asoslarini ishlab chiqish, 2012-2013-yillarda esa respublikaning turli tuproq sharoitlarida g'o'za qator oralariga ishlov berishning optimal chuqurligi va sonini aniqlash hamda fermer xo'jaliklarida joriy etish, indagafera o'simligini yetishtirish agrotexnologiyasini ishlab chiqish mavzusidagi loyihalarda faol ishtirok etib, sohaning rivojlanishiga o'z hissasini qo'shib kelmoqda. 1999-yilda men tabiatshunoslik fakulteti biologiya yo'nalishini tugatganman. 2001-yilda domlam Satibov Nazar aka meni oldilariga chaqirib, "Insor, seni o'qish davringdan bilaman, ilmga chanqoqliging, shuning uchun ilmiy ish qilsang, senga ustozlik qilaman" dedilar. Va uydagilar bilan maslahatlashib, domlar rahbarligida Xorazm viloyati g'o'za selektsiyasi va urug'chiligi bo'limi olimlari tomonidan yaratilgan Xorazm 127 va Xorazm 150 g'o'za navlarining hosildorligiga suv, o'g'it va oziqa me'yorini ta'siri mavzusini tanlab, shu mavzu bo'yicha ilmiy ish qilishni boshladik. Tajriba davomida domlam juda ko'p tajriba qilish usullarini, sir asrorlarini o'rgatgan va doimo shu tajriba qilish jarayonida to'xtovsiz ravishda nazorat qilib turganlar. Olim ilmiy izlanishlari natijalariga asoslanib 3 darslik, 2 monografiya, 10 o'quv uslubiy qo'llanma yaratgan. Ustozning 250 dan ortiq ilmiy maqolalari O'zbekiston, Rossiya, Turkmaniston respublikalari ilmiy jurnallarida chop etilgan. Men birinchidan yoshlarga hammasiga chaqirib aytaman. Shogirdlarim chaqirib aytaman-da. Magistrlarga darsga kiraman-ku, maydonlarga aytaman. O, qizlarim, bolalarim, sizlar meni qizim bilan, bolalarim bilan deysizlar. Magistratura kirishdan maqsad nima? Magistratura kirishdan maqsad ilmiy ish qilish. Ras magistratura kirdinglarmi? Ilmiy ish bilan shug'ullaninglar. Agar mavzu kerak bo'lsa, rahbar kerak bo'lsa, mani oldi. Men qizg'anmayman. Birovlar meni o'rnimni oladi deb nima deydi-ku? Baxilchilik qiladi-ku? Yo'q. Men uni qilmayman. Men hammasiga aytaman, u bolalar mendan boshqa o'zimnishunosi bo'yicha doktor nok yo'q, professor yo'q, Xorazmda yo'q. Hov, meni o'rnimni olinglar o'rtoqlar. Men ham bir kursant bo'lay. Men shu o'rnimda mana shu doktor bo'ldi, mana shu professor bo'ldi. Deb bularni hamma vaqt ruhlantirib yuraman. Men doktorantlarim ham, yoshlarga ham tilagim shuki, ilm bilan shug'ullanib, respublikamizni, davlatimizni kelajagida o'zining hissalarini qo'ysa, men o'zimni baxtiyor sezaman. Hozirgi kunda ustozim Satibov Nazar domla rahbarligida ilmiy tadqiqot ishlarini olib boryapman. Ilmiy mavzum Xorazm vohasi o'tloqlarli va tuproqlarda yangi istiqbolli g'o'za navlarini hosildorligini o'rganish hisoblanadi. Ma'lumki, har bir g'o'za navini ma'lum bir hududga uzoq vaqt davomida ekish natijasida genetik jihatdan eskiradi. Ana shuning uchun doimiy ravishda har 5-10 yil davomida yangi navlarni olib kelib turib, iqlimlashtirib ekish va ularni agrotexnologiyalarni ishlab chiqish hozirgi kunning dolzarb muammolaridan biri hisoblanadi. Ana shuning uchun biz ilmiy tadqiqot ishlarimizni yangi istiqbolli hisoblangan omad, gurlan, xurmo, sulton kabi navlarni olib kelib, ekib turib, ularni agrotexnologiyasi bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlarini olib boryapmiz. Ya'ni bu yerda ko'chatni qanday tartibda qalinlikda qoldirish, o'g'itlarni qanday tartibda berish, suv berish tartibining ta'sirlari va undan tashqari ekologik omillarni barchasini jamlagan holatda kompleks ta'sirini o'rganyapti. Hozirgi kunda kerakli yaxshi natijalarga erishdik va bularni xudo xohlasa mana shu fermer xo'jaliklariga tavsiya qilishga tayyorlanmoqdamiz. Bu yo'lda menga ustozim Satibov Nazar domla o'zining ko'p yillik ilmiy tajribalaridan kelib chiqib maslahatlar berib kelmoqda.
Oyib Nazar Matvafoyevich muallifligida produktivnost perspektivnih sartov xlapchatnika, o'simlikshunoslik, Xorazm vohasida ekilayotgan yangi istiqbolli g'o'za navlari agrotexnikasi, Xorazm vohasi sharoitida g'o'za navlaridan mo'l va sifatli hosil yetishtirish agrotexnologiyasining ilmiy asoslari, yashil olam, hayot manbai nomli darslik va monografiyalari, odam fiziologiyasi, jismoniy tarbiyaning tibbiy asoslari, o'simlikshunoslik, yoshlar fiziologiyasi, odam va hayvonlar fiziologiyasi, jismoniy mashqlar gigiyenasi nomli o'quv qo'llanmalari chop etilgan. Kitob o'qisangiz ko'p narsa keladi. Bu siz savol berdingiz, hozir nabiralaringiz sizni qilganman. Balkim nabiralarim shu meni qilib bergan ishlarimni ko'rib shunga asoslanib qilyaptimi buni? Yoki gendan o'tganmi? Mani uchta o'g'lim, birisi haligi davlat ishiga o'tib ketgan, ikkitasi tadbirkor, shunaqa. Lekin nabiralarimni hozir bittasi qizimni katta o'g'li Toshkentdagi Behzod nomli institutda, rassomchilik institutida dekan bo'lib ishlaydi, dotsent olgan. U ham shu qattiq qo'lliq. Qizim aytar ekan, bolam, dadang, otang, ota deydi-ku bizda Xorazmda. Bobang. Bobang bilan gaplashmaysanmi? Sani so'radi desa, bobom har safar so'rashganimda, sen qachon ilm qilasan, qachon odam bo'lasan deb meni bilan urishadi, derdi. Mana endi, xudo qolsa, dekan dotsent bo'lib o'tiribdi. Endi yaqinda keldim, aytdim, doktor bo'lmasang kelma uyga dedi. Shart, vazifa, lekin bajarish o'ziga bog'liq. Ana yana bir nevaram yaqinda falsafa doktori bo'ldi. Endi hali yurgan jismoniy tarbiyani bitirib, o'tgan aspirantni doktorantura keldi. U ham xudo xolisa shu yilning oxiridami himoya qilishi mumkin. Mana yurgan Azizbek eng kenjada bo'lim. Bu ham endi hamma narsasini topshirib, ishini plagiatsiya berib qo'ydi. Xudo xolisa u ham bo'lsa kerak endi. Men shundan xursandman. Oyib Nazar Satipovga ilm sohasidagi izlanishlarini hisobga olib, 2013 yilda Rossiya tabiiy fanlar akademiyasi akademik unvoni berildi. 2017 yilda O'zbekiston Respublikasi mustaqilligi munosabati bilan ko'krak nishoni, 2018 yilda Mehnat faxriysi 2 darajali ko'krak nishoni, 2020 yilda Mehnat faxriysi 2 darajali ko'krak nishoni, 2021 yilda Turon fanlar akademiyasi akademik unvoni, 2022 yilda O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasining 30 yilligi esdalik nishonlari topshirildi. Hozirgi davlatni oliy ta'limga bo'lib turgan e'tibori, bilimga bo'lib turgan e'tibori, mana bu yil insonga e'tibor, ta'lim sifati degan vazifani qo'ydi. Nima uchun ta'lim sifati? Bording kelding degan narsa yo'q, oldin maktab bormaydi endi bolalar. Hali kollej davrida kim borardi? Hammaga hozir qarangki, maktab qoldiradigan bola yo'q. Hammasi ota-onasining ham javobgarligi bor, mahallasining ham javobgarligi bor. Sabab nima? Sabab bolalarning salohiyatini oshirish. Eng asosisi respublikani yoshlarni ilmga jalb qilib, respublikaning ilmiy salohiyatini oshirish. Ana shu masalalar. Ustozning xonadonidan qarindosh urug', do'st birodarlar, shogirdlarning qadami uzilmaydi. Nafaqat ilmda, balki hayotda ham biror muammoga duch kelsa, shogirdlari albatta ustozidan maslahat olib turishadi. Bugun nuroniy ustoz farzandlarini el-yurt koriga yaraydigan insonlar qilib tarbiyalab, dilbandu nabiralar ardog'ida keksalik gashtini surmoqda. Oilada 10 bo'lsak, 10imiz ham o'qiganmiz. Hammamiz oliy ma'lumotli, dadam hammamiz o'qitgan. 10 ta farzandimiz ham o'qigan. Hammasi diplomi bor. Nevaralar ham o'qigan. Men xursandman. Bolalar aytaylik, o'g'il qizlarim chiqmagan. Narsani ilmga shu nevaralarim berganini shu darajaga yetkazganiga Allohga ham shukr aytaman. Nimagadir kimdir izingni bosishi kerak-da baribir. Shuning uchun men bundan xursandman.
albatta har bir oilada o'zini bir muhiti, o'zini bir yo'nalishlari bo'ladi. Ba'zi bir oilalarni olsak, ular bir nima desak, tadbirkor oilada shu tadbirkor farzand yetishib chiqadi, shu otamga qarab ish qilaman, nima deb. Endi biz shu dadamizni yo'lidan yuramiz deb, dadamizni qilayotgan ishlarini ko'rib, dadamizni keyinidan ortidan yetishib chiqadirgan shogirdlarni ko'rib, biz yosh paytimizda havas qilganmizda. Nimaga bunaqa? Nimaga shunchalar odam keladi oldiga? Nimaga maslahat qiladi? Dadamlarga bo'layotgan hurmatni ko'rib, biz katta bo'lganmizda, hammasini ko'rib havas qilganmiz. Biz ham shu yo'ldan ketsak nima bo'ladi? Hozirda shu ilmiy ishimni birinchi bosqich, ya'ni seminar bosqichidan o'tib, muvaffaqiyatli o'tib, keyingi, ya'ni himoyagacha bo'ladigan davrda turibmiz hozir. Hamma narsamizni tayyorlab, shu bir kelajakda bir el yurtga yaxshi bir yetuk dadamga o'xshagan shaxs bo'lib yetishamiz deb harakatdamiz. Dadamni bir ilm yo'lida harakat qilyapmiz. Havas qilib, izdoshlardan bittasi bo'lamiz deb harakatdamiz. Mening maqsadim shu qancha yetcha yoshimga kirsa ham ilm bilan shug'ullanish. Menga aytadilar, hali lager uchibdi, uch qo'z deymiz-ku. Shu deretada domla dedi. O'zingiz dandirab yuribsiz dedi, uyalmaysizmi dedi. Nima qilasiz siz bu yerga kelib dedi. Hop, men aytaman, men shu ilm qilmasam kasal bo'laman men deyman. Haqiqatdan shu. Men bolalarni ekkanni o'zim sxemasini beraman. Ekding mana bugun ham ko'rib turibsiz-ku. Lekin shu yerga boyib buyim bordim, ko'nglimga o'rnamadi shu narsalar. Ko'nglimdagi deb bo'lmadi. Lekin shu men Xudoy taolo menga Alloh taolo yosh beradigan bo'lsa, shu umrimni oxirigacha ilm bilan shug'ullanishni rejalashtirib qo'yibman. Bugun mamlakatimizda ustoz va murabbiylarga ehtirom ko'rsatish, ularni e'zozlash, ijtimoiy imtiyozlar yaratish borasida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Jamiyatning ma'naviy, ma'rifiy darajasi ustoz va murabbiylarga bo'lgan munosabatga qarab baholanadi. Yoshlarimizga ta'lim tarbiya berib kelayotgan ustoz va murabbiylarimizni har doim e'zozlashimiz shart. Zero kelajak avlodni barkamol, ma'rifatli bo'lib yetishlarida G'oyibnazar Satipov kabi ustozlarimizning mehnatlari beqiyosdir.